Olma arzonroq ekan, olmani olamiz. 81-levelda kelmoqda. 20-raqamida. Yana ikkita o'yinchi kelgan ekan. Semeyoni olamiz. Arzonroq ekan. Chiqib kelmoqda. Semeyo 80-level. Gakponi ham olamiz. Aytgancha bularni olib sotib kuchaytiramiz. 80-raqamda Gakpo. Yana ikkita o'yinchi kelgan ekan. Bu o'yinchini ismini bilmayman, lekin Interda o'ynaydi ekan. Yana arzonroq ekan, buni ham olamiz. Ferran Torres. Sal joy yetmay qolibdi. O'yinchi sotamiz hozir. Olmoni sotaveramiz. Ferran Torresni olamiz. Ana o'zining 7-raqamida chiqib kelmoqda. Mana endi o'yinchilarni bitta sotamiz. Ferran Torres ketdi. Gakpo ketdi. Nima bo'ldi? Gakpo ketdi. Interda o'yinchisi ketdi. Semeyo ketdi. Aytgancha bizni ko'kanga aytlar ekan. Kim kelar ekan? Fransiyalik. On 4-raqamda. Shotin 83. Endi kuchaytirish vaqti keldi. Holland 94 bo'ldi. AKK. Salah. Yana Hollandga berdi. Futbollarmikin ha? Yana Salahga berdi. Yana Hollandga berdi. Lekin full bo'lmadi. Yana Salahga berdi. Bu safar Valverde'ga berdi. Usman Dembele. Ashraf Hakimiga berdi. Valverde, Ashraf Hakimi. Bugun Valverde full bo'larmikan? Hakimi, yana Hakimi ham full bo'larmikan? Yana Hakimi. Kylian Mbappe'ga berdi. Usman Dembele, Muhammad Salah. Dembele full bo'larmikan ha? Va nihoyat Valverde full bo'ldi. 85lik holatida. Rasmga olamiz. Usman Dembele full bo'ldi. Va nihoyat men nima dedim hozir? Ashraf Hakimi full bo'lmadi. Buni ham screenshotga olamiz. Nihoyat bitta qoldi. Salah, Hakimi. Shu ikkalasi full bo'lmadi faqat. Varatar Donnarumma. Donnarumma qolgan full bo'lmagan.